odamiylik, mehr oqibat, insonparvarlik, bag'rikenglik kabi ezgu amallar xalqimizda azal azaldan ulug'lanib kelinadi. Insonparvarlik fazilatlari bizda qadriyat darajasiga ko'tarilib, ajdodlardan meros sifatida qadrlanadi. Shu bois harbiy okrug tomonidan biz bir bo'lsak, yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiorida Qoraqalpog'iston Respublikasidagi eng olis ovul va qishloqlarga mehr-saxovat aksiyalari tashkil etilib, mustaqilligimizning 33 yillik bayrami tarovatini butun xalqimizga taratish kabi ezgu maqsadlarga yo'naltirildi. Ta'kidlash joizki, Taxtako'pir tumanining Janadaryo ovulida aholi salomatligini mustahkamlash, ularga beriladigan tibbiy maslahat va muolajalar sifatini oshirish maqsadida Nukus harbiy gospitali, shuningdek tuman tibbiyot birlashmasi shifokorlaridan iborat tibbiy brigada tomonidan aholining chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklari o'tkazildi. Arxabats okrugi Nukus harbiy gospitali shifokorlari tomonidan bugun Rayon aymağından 20 kilometr qaşıqda jaylaşqan Jañadere awul puqarlar jeyinde Sumanda jasawşı qalıqtı tibbi medicinal körükten ötkörü maqsatında kelip otur. Bul jerde harbi gospital şifakerlerinin travmatolog, nevropatolog, xirurg, laboratoriya laborant burashlary kelip qalıqtı medicinal körükten ötkörmekte. Bul jerdegi Тек армасы сол шетке аймақта жайласқан халықтың саламаттығын бекемдеу. Сонда бұл жерде халықтың арасында ерте кеселдіктерді анықтау мақсатында өткізіліп жатыр. Бұдан тысқары бұл аймаққа мобиль рентген автомобиль келген, оннан басқа реанимобиль автомобиль келіп медициналық қызмет көрсетіп жатты. Жаңадария ауыл бұқарлар жиын аймағында 130 қожалық болып, бұл жерде 643 халық жасайды. Сондан бұл 643-тен награналы болған шақса 23-ті құрайды. Бұл жерде сол әрбі госпитал шипакерлері тарапынан бұл ауыл тұрғындары ЭКГ, УЗИ, лаборатория, инструментал тексеруіне өткеріліп жатыпты. Округ Нукус гарнизоны қан әрбі госпитал шипакерлеріне мыңнан-мың рахмет айтамыз. Ovulda istiqomat qilayotgan 643 nafar fuqarodan 23 nafari jismoniy imkoniyati cheklangani bois harbiy shifokorlar maxsus texnikalar yordamida vatandoshlarimizning xonadonlariga tashrif buyurib, ularga tibbiy xizmatni ko'rsatishdi. Tadbir davomida 200 nafarga yaqin fuqarolar malakali tibbiyot mutaxassislarining ko'riklaridan o'tishi, laborator tekshiruvlari va beg'araz tibbiy maslahat olishlari imkoniyatiga ega bo'ldi. Mana bugun Jañadere ovul fuqarolar yig'inida Nukus harbiy госпитальдан врачлар келип, тиби көрүктөн өткөрүп жатыр. Жада минеттарбыз. Бул жерде мен өзүм тиби көрүктөн өтүү үчүн келдим. УЗИ, кардиолог, хирург һәммәсе бар. Врачлардан минеттарбыз. Ел үчүн, халык үчүн кызмет иштеп жатыр. Мен бүгүн халкыбыздын ден саулыгын текшерүү үчүн Harbiy vrachlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'zim mana bugun harbiy vrachlarning tibbiy ko'rikdan o'tdim. Hammasi yaxshi. Laboratoriya o'zi ekiga bayonot tushdim. Bari voydagiday yaxshi. Nukus shahridan kolona bo'lib yo'l olgan saxovat karvoni Taxtako'pir tumani hokimligi mutasaddilari, Nukus harbiy prokuraturasi vakillari hamda mudofaa vazirligi faxriylari ishlari bo'yicha hudud kengashi a'zolari bilan hamkorlikda ovulga tashrif buyurib, u yerda ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan yurtdoshlarimizga mehr-saxovat ulashdi. Xalqimizni yanada birlashtirishga, bahamjihat bo'lishga undayotgan ushbu gumanitar aksiya doirasida Janadaryo ovulidagi 30 ortiq kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan hamda jismoniy imkoniyati cheklangan ovulga birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak hamda xizmat muddatini o'tagan bo'lsa-da, ammo yaroqli holda saqlangan mebel jihozlari tarqatildi. Janadaryo ovulidagi 11 sonli maktabgacha ta'lim muassasasi hamda ovul markazida Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazi, harbiy orkestri hamda tuman madaniyat xodimlari ishtirokida tashkil etilgan konsert dasturi barchaga bayramona kayfiyat bag'ishlab, aholining madaniy xordiq olishini ta'minladi. Muddatli harbiy xizmatchilar tomonidan namoyish etilgan qo'l jangi va saf elementlaridan iborat chiqishlari ayniqsa bolalar va yoshlarda katta taassurotlar qoldirib, ularda harbiy sohaga bo'lgan qiziqishini oshirdi. Bu kabi xayrli ishlar boshqa ovullarni ham keng qamrab olish rejalashtirilmoqda.